Mana gulimiz ancha qotdi. Endi yana roza rang qilib olamiz. Endi bizga tegini kleylash uchun 5 ta bir xil dumaloq sharikchalik kerak bo'ladi. Farforilani yaxshilab aralashtirib olinglar. Ozgina ochroq qilsak bo'ladi bu tonidan, chunki pastagi baylari ochroq bo'ladi. Keyin ustiga tonirovka berish ham sizga ko'rsatib beraman. Qaranglar. Endi bunimizdan teng qilib 5 taga bo'lamiz. 1 2 3 4 5. Mana qatras 5 ta chiqdi. Endi ustki qatlamini 5 tani qilishni boshlaymiz. Bir xil bo'lishi shart emas. Har xil bo'lsa hech narsa qilmaydi. Ozgina formasini o'ziga yoqadigan holasini. Eng chekka qismi orqa taraf akkuratni bo'lishi kerak. Mana qayerda bu yerdan boshlaymiz. 5 tani qilishi. Ozgina yopilganroq, ochilganroq qilib kursiylar bo'ladi. Kecha biz parkda ko'rgan magnoliyamizni baylari hammasi har xil tarafga ochilib yotdi. Shunga mana shunaqasidan yasayman. Baylari bittasi yopilganroq, ochilganroq. Mo'donroq qilib kley suramiz. Agar 5 tadan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, hech qisi yo'q. Meni o'ylashim bo'yicha 5 tamiz bizga yetadi. Bunaqa ingichka ham qilib yubormaylar. Ingichka bo'lib ketsa, sovunliklar yaxshi quyilmaydi. Mana bu 3 mm sredniy yasaydiganim. Atirgullarni undan ham ingichkaroq qilaman. Tabiiy gulga o'xshab chiqish uchun. Qo'shib tegini. Tasavvur qilamiz. Yana ikkita qoldi. Shu tomondan bizga 6 ta kerak bo'ladi. 5 ta yetmaydi. 3 ta qilsak ham bo'lar ekan. Hozir ko'ramiz. Agar 5 tamiz yetmaydigan bo'lsa, to'g'ri qaytib yulib 6 ta qiladigan qilib еще yana bitta qo'shamiz. Keyin bir-biriga yopishib qolmasligi uchun sizlar bilan orasiga stretch paket qilib chiqamiz. Mana sekin chiroyli qilib chetlarini tak tagidan ushlab turamiz-da. В принципе, достаточно bo'lar ekan. Bu tegini tekislab olamiz-da. Tegidan ozgina ushlab, чтобы unaqa qilmaslik uchun ozgina ochamiz. Chiroyli chiqadi. Ana. Bo'ldi, endi buni sekin quritishga qo'yamiz. Bu ozgina holatda turib turaversin. Hozir biz sizlar bilan stretch paketni olamiz-da. Hozir qachimni oling. 5 ta bo'lagi bo'lamiz. Mana stretch paketda. Ishlatilgan stretch paketim bor edi. O'shani 5 ta dona qilib kesib olamiz. Qo'rqmanglar, stretch paketingiz tushmaydi. Qaranglar, endi buni olib
mana bunaqa ochuv chiqishi uchun. Voy. Shu soqolingga qo'rqmaydi. Qo'rqmaydi deb o'zim qo'rqib ketdim. Ozginadan keyin 1 soat keyin yana formasini berib tekshirib qo'ysangiz bo'ladi. Glinada yasash osonroq. Glinada qiladigan bo'lsangiz, glinalar farforga nisbatan formani yaxshi ushlaydi. Mana ertaga ertalabdan sizlar bilan davomini qilamiz. Bugunchalik bu qochishga qoldiramiz. Qotgandan keyin sizlar bilan paketini olib tashlab, tonirovka berib, endi bemalol silikon bo'ladi. Buni ko'rasizlar, mana bunisi ozgina svisayt qilyapti. Bu svisayt qilib tushib qolmasligi uchun endi mana bu teklarini tashlab qo'yib chiqamiz. Montajni bosishga qo'rqmanglar. Ko'rasizlar, ortiqcharoq qolgan. Mana o'tkazib sursanglar bo'ladi. Chunki mana bu tegiga biz poddon yopishtiramiz. Poddon yopishtirish bo'yicha ham alohida master-klasslarim bor. Oxirida men sizlarga mana shu mag'niylarni qanaqa yopishtirish kerakligini ko'rsataman. Ochib formasini ozgina to'g'irlab ketamiz. Hozirdan uncha ko'rinmaydi nima bo'la qilganimizni. Tayyor bo'lgandan keyin ko'rinadi. Mana bo'ldi. Mashq holatida ertalabgacha tegmasdan sabr qilamiz. Ertaga davomini ko'ramiz. YouTube kanalimda qo'shilib tomosha qilayotganlar YouTube kanalimni opisaniyasini qoldiraman. Telegram kanali vanillarimiz sotuvda bor. Silikon qolip yasash uchun barcha mahsulotlar ham gruppamizda sotadiganlarni silkalarini tashlaganman. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bo'ldi. Bu bizda shunda 6-qism bo'lyapti. 7-qismni ertaga xudo xohlasa videoga olamiz. Salomat bo'linglar. 7-qismda uchrashguncha.